Assalomu alaykum, Zarafshon sayl obunachilari. Bugun sizlarga ikki xonalik uchinchi qavatdan, Поле чудес dan oltinchi mikrorayon, 27-dom, 22-xonadonni sotuvga qo'yamiz. Кухня larini ko'rishingiz mumkin. Mebellari qoladi, texnika faqat olib ketiladi. Bu yoqda kirish, bu yoqda konditsioner qolmaydi. Санузел lari alohida kafelda terilgan, ko'rishinglar mumkin. Xonadonimiz narxini 325 million стартовать qilishyapti. Bemalol aloqaga chiqib, baraka qilishinglar mumkin. Bu yoqda gilam qoladi, bu mebellari qoladi, qolgan narsalarni olib ketishadi. Ikkinchi xonamiz, katta xonamizni ko'rsatamiz. Umumiy remont holati o'rtacha. Bu yoqda kreslo qoladi, журнальный stol qoladi. Balkonlarni ko'rishingiz mumkin, tapchanlar qilingan, полный akfa qilingan. 325 millionga поля ni yonida, to'rtinchi maktab, bog'cha, hammasi, lokatsiyasi qulay. Zarafshon Sayl uchun ikki xonalik uyimiz. Bu yoqda mushuk.